Qadrli teletomoshabinlar, bugungi ko'rsatuvimizda Navoiy viloyatidagi eng qadimiy manzillardan biri Mir Said Bahrom maqbarasi tarixi haqida hikoya qilamiz. Mazkur me'moriy yodgorlik Karmana shahrining markazida, Qosim Shayx maqbarasi yonida joylashgan. U qadimiy maqbara va uncha katta bo'lmagan masjidni o'z ichiga oladi. Maqbara 1200 yil oldin qurilgan deyiladi manbalarda. Yana ma'lumotlarga ko'ra, 1976-yilda oxirgi marta qayta qurilgan ekan. Tarixchilarning ta'kidlashicha, Mir Said Bahrom shaxsi haqida juda kam ma'lumotlar saqlangan. Shunday esa-da, bu borada izlanishlar olib borgan mahalliy olimlardan biri Jasur Savriyevdan keyinroq ma'lumotlar olishga harakat qildik. Mir Said Bahrom maqbarasi tarixi haqida gapiradigan bo'lsak, ushbu me'morchilik yodgorligi 11 asr me'morchilik san'atiga taalluqli. Chunki bizga joylashgan mana shu hududdagi ushbu yodgorlik mana shu arxeologik yodgorliklar orasida o'zining me'morchilik jozibadorligi bilan boshqa yodgorliklarga nisbatan alohida ajralib turadi. Nima sababdan degan vaqtda buni qurilish loyihasi, buni o'sha qurilish uslubi, mazmun va mohiyatli qilib qurilganligi Buxoro me'morchilik san'atini mana bu o'sha maqbarada uyg'unlashganligini ko'ramiz. Ya'ni bu xuddi shunga o'xshash maqbara, ya'ni Buxorodagi Ismoil Somoniy maqbarasi bilan bir xil, ya'ni ham o'xshashlik nuqtai nazaridan, ham qurilish nuqtai nazaridan, ham qurilish davri nuqtai nazaridan bir xil shakl va shamoilga ega. Demak, Ismoil Somoniy maqbarasi bilan bir davrda qurilgan ekan. Albatta, albatta, ya'ni 11 asr me'morchiligi me'morchilik yodgorliklaridan biri hisoblanadi. Albatta, bu maqbaraning nomlanishi Mir Said Bahrom nomi bilan bog'liq, ya'ni Mir Said Bahrom bobomiz, u kishi turli xil tarixiy manbalarda turlicha talqin etiladi. Ya'ni u kishi avliyo darajasiga yetgan shaxs sifatida qaraladi. Ya'ni bir boshqa bir tarixiy manbalarda esa savdogar bo'lganliklari, mana shu Karmanada o'sha savdogarchilik bilan shug'ullanib, asosan o'sha topgan boyliklarini, o'sha topgan daromadlarini mana shu beva bechoralarga ehson sifatida tarqatganliklari, ko'plab insonlarga yordam qilganliklar natijasida aytiladiki, avliyo darajasida ko'rilgan, ulug'langan, dunyodan o'tganlardan so'ng mana shu yerda qo'yilganliklari, ya'ni o'sha kishini o'sha qilgan xayr ehson saxovatlari bilan bog'liq deb talqin etiladi. Turli xil tarixiy manbalarda aytilishi bo'yicha Saidlar avlodidan, ya'ni o'sha payg'ambarimizga tegishli bo'lgan, payg'ambarimizni davomchi avlodlardan biri sifatida aytib o'tilganligi, bu albatta sir bo'lmasa kerak, chunki u kishining nomlari ham o'sha Mir Said Bahrom, ya'ni o'sha Saidlar avlodlariga mansub bo'lganliklari uchun, oqsuyak zodagonlarga mansub bo'lganliklari uchun u kishining nomlari abadiylashtirilgan va bugungi kunda yana o'sha Mir Said Bahrom tarixini o'rganish bo'yicha mana shu karmanalik tarixchilar tomonidan ham, yosh tadqiqotchilar tomonidan ham u kishining ma'naviy meroslarini, ilmiy meroslarini o'rganishlar ishlari davom ettirilmoqda va o'sha yangi ma'lumotlar manbalar asosida keyingi o'sha tarixiy tadqiqotlarda bu kishini o'sha kelib chiqish tarixiga ham alohida to'xtalib o'tamiz. Albatta, bunday hashamatli maqbaralar qadimda ilmi va iqtidori bilan shariatda obro' qozongan ulamolar sharafiga bunyod etilgan. Demakki, Mir Said Bahrom ham o'z davrida jamiyatning obro'li shaxslardan biri bo'lganligiga aslo shubha yo'q. U haqida Abu Tohir Xo'ja Samarqandiyning Samariya asarida ham ma'lumotlar keltiriladi. Jumladan, Mir Said Bahrom o'zining aqli, bilimi va mo'jiza yarata olish qobiliyati bilan xalq orasida hurmatga sazovor bo'lganligi ta'kidlanadi. Mana siz aytdingizki, ma'noganda Ismoil Somoniy maqbarasiga o'xshatib qurilgan deyapsiz-da. Haqiqatan bir qarashda insonga mana shunday tasavvur beradi. Lekin o'ziga xos jihatlari ham ko'p ekan, to'g'rimi? Bu eshiklar atrofida qandaydir yozuvlarni ham o'qishimiz mumkin. Albatta, albatta, mana shu maqbaraga o'sha kirish peshtoqlariga e'tibor berib qaraydigan bo'lsak, bu yerda o'sha qadimiy kufi tildagi o'sha Qur'on yozuvidagi bitiklarni ko'rishimiz mumkin. Bu yerda o'sha qadimiy arab tilidagi Bismillahir Rahmonir Rahim yoki bo'lmasa Al Jalol, ya'ni o'sha Allohning nomlari yozuvlar qayd etilgan degan tarixiy manbalar mavjud. Ya'ni 1991-yil 18-avgust kuni mana shu ustoz o'sha tarixchilarimizdan Axtamaka Xotamov hamda Shuhrat aka Xalilovlar tomonidan mana shu maqbaradagi yozuvlar o'rganilganda, albatta mana shu yozuvlarda
Xudo aytib o'tganimizdek, bismillohir rahmonir rahim hamda yo'masa Al Jalol degan yozuvlar yozilganligi, ular tomonidan ham o'zlari chiqargan o'sha Karbana tarixi yo'masa Karbana tarixidan bir lavhalar degan kitoblarda bayon etilgan. Va bundan oldin ham o'sha Mirsaid Bahrom tarixiga o'sha tarixchilarimiz tomonidan befarqlik bilan qaralmagan. Buni aytib o'tishimiz mumkin. Ya'ni 20-asr boshlarida Buxorodagi tarixiy yodgorliklarni o'rganishga kelgan bir guruh o'sha tarixchi arxeologlar, etnograflar hamda o'lkashunoslar, sayyohlar, shulardan biri mana shu Puganchenko, masalan Dilsonlar yo Yakubovskiylar mana shu Karmanaga kelgan vaqtda Mirsaid Bahrom tarixiga alohida hurmat bilan qaraganlar. Uni tarixini o'rganishga kirishgan vaqtlarida mana bu qurilish me'morchiligini eng noyob o'sha biron joyida qayd etilmagan me'morchilik deb qayd etib o'tganlar. Va lekin buni o'sha kim tomonidan qurilganligi, buni o'sha loyihachisi kim ekanligi to'g'risida biron bir aniq ma'lumotni aytmaganlar. Faqatgina o'xshashlik tomoni va bunga xuddi o'xshagan o'sha inshoot bino Buxorodagi Ismoil Somoniy binosi ekanligini qayd etib o'tganlar. Buni o'xshash jihatlari nimalarda namoyon? Haqiqatan ham bu maqbaraga diqqat bilan e'tibor qaratadigan bo'lsak, buni o'sha bezaklari, Abdullaxon g'ishlaridan foydalanilganligi hamda ichki bezaklari hamda o'shani balandligi, eni, kengligi, bo'yi ya'ni o'sha Ismoil Somoniy maqbarasidan faqatgina bir xil. Faqatgina u yerda Ismoil Somoniy maqbarasida 4 ta eshik bo'ladigan bo'lsa, buni bir o'sha tomondan farqlaradigan tomoni bu bitta eshikdan iborat. Ya'ni o'sha maqbaraga kirish eshigi saqlanib qolgan. Lekin bu 1940-yillarda buni o'sha qadimiyligini o'rgangan o'sha Nilsson tomonidagi o'sha qaydnomalarda shunday qayd etilganki, ya'ni mana shu maqbarani oldida qadimiy ayvon borligi va bu maqbara shu ayvon bilan mahobatli ko'rinishi o'sha yozma qaydlardan ham aytib o'tganligini aytib o'tishimiz mumkin. Lekin bu keyinchalik faqatgina o'sha yillar o'tishi bilan maqbara o'zi saqlanib qolingan, bu maqbarani ham atrofi juda to o'sha 1990-yillarga qadar katta qabriston va qabristonning ichidagi faqatgina mana shu maqbara bo'lganligi, keyinchalik o'sha ta'mirlash jarayonida bu maqbarani o'sha Ismoil Somoniy maqbarasini qurilish o'lchamlari o'rganilib kelinib, qurilish o'sha tarixi o'rganilib kelinib, mana shu holatda saqlanib qolinishiga muvaffaq bo'lingan. Bu 95-yildan keyin atrofini obodonlashtirish ishlariga e'tibor berilgan. Jasur aka, mana shu maqbarada yana bir o'ziga xos jihatni ko'ryapmizki, boshqa maqbaralarda ko'p ham uchrayvermaydigan holat bu hayvonlarni borligida. Bu keyinchalik qurilganmi yo keyin avvaldan bo'lganmi? Albatta, bu bilsangiz, mana shu maqbara qurilish uslubi nuqtai nazaridan ular me'morchilik sohasiga e'tibor qaratadigan bo'lsak, maqbarani atrofida, ya'ni keng ayvon va o'sha maqbara atrofida o'ziga xos tarzda inshootlar bo'lgan. Bu faqatgina bu Mirsaid Bahrom maqbarasida emas, boshqa bir maqbaralarda ham kuzatiladi. Masalan, mana o'sha Karmanadagi ziyoratgohlardan biri Mavlono Orif Degaroniy ziyoratgohida va o'sha yerdagi maqbarada ham o'sha qadimiy ayvon bo'lganligi, o'sha ayvonlarni tarixi bunday olib qaraydigan bo'lsak, o'sha 9-10 asrlarga to'g'ri kelganligi va keyinchalik endi madaniy meros obyektlariga e'tibor bo'lmaganligi tufayli bu ayvonlarni o'sha bugungi kundagi tarixiy ahamiyati saqlanib qolmagan va o'sha kerak bo'lsa yo'qolib ketgan holatlarni ham mana shu maqbara misolida ko'rishimiz mumkin. Va vaholanki, bu mana shu 2000-yildan boshlab mana shu Mirsaid Bahrom tarixini o'rganishlar boshlangandan keyin u ayvonga yangicha shaklda, yangicha uslubda e'tibor qaratilib, zamonaviy ko'rishga ega bo'lgan Mirsaid Bahrom maqbarasi yonida o'ziga xos uslubdagi ayvon qurildi. Demak, avvalgi ayvon o'rinda qurilgan. Avvalgi ayvon umuman yo'qolib ketgan. Albatta, u ayvonni endi mana hozir eshikdan kirib kelishda chap tomonda bo'ladigan bo'lsa, bu hozirgi ayvonimizni biz o'ng tomonda qurilganligini guvohi bo'lamiz. Va undan ma'lum bir ma'noda farqli ravishda o'sha zamonaviy tarzda qurilgan ayvonlardan biri hisoblanadi. Albatta, bu o'sha mustaqillikka qadar faqatgina bitta mana shu maqbarani o'zi
qolgan bo'lsa, mana mustaqillikdan keyin birinchi 10 yillikda mana shu atrofi obodonlashtirilib, o'sha uni hududlari kengaytirildi. Hududlari kengaytirilgandan so'ng albatta buni tarix bilan bog'liq yangi tadqiqotlar qayta ko'rib chiqildi va haqiqatan o'sha maqbaraning yonida o'sha ayvon kerak ekanligi, ziyoratchilar uchun maxsus ayvonlar bo'lish kerak ekanligi bu o'sha restavrator tomonidan, quruvchilar tomonidan ham qayd etib o'tilib, bugungi kundagi o'sha zamonaviy shaklga ega bo'ldi. Ruxsat bersangiz, mana shu maqbara atrofida maxsus namozxonalar bor, maxsus ayvonlar bor. Mana shu ayvonlar bilan, mana shu namozxonalarning qurilish tarixi bilan ham tanishsak. Juda yaxshi bo'lmasa ketdik. Maqbaraning ichida turibmiz mana biz. Bunday bejirim bir bezatilgan bunaqa o'ziga xos uslubda qurilgan maqbarani ochig'i birinchi marta ko'rishim. Chunki har bir burchagi bir qandaydir qubbali ajoyib tarzda ishlanganda, keling bir ta'rif berib o'tsak-da, mutaxassis sifatida qanday bir ta'rif berib? Albatta, bu maqbara o'sha davrdagi me'morchilik nuqtai nazaridan juda noyob va nozik ishlangan. O'sha uchun aytiladiki, bu hali bunaqa maqbara va bunaqa ham oddiy ham o'sha nozik ham sifatli qilib ishlangan maqbaralarni o'sha orasida 10-11 asrdagi eng o'sha birinchi va o'sha mukammal qilingan maqbaralardan biri hisoblangan ekan. E'tibor berib qaraydigan bo'lsak, gumbazsimon tarzda alohida qurilganligi, ya'ni bu o'sha maqbarani ham uzoq yillar saqlanishiga olib kelgan bo'lsa, ikkinchi navbatda o'sha maqbara ichidagi o'sha shaxsni ulug'vorligini, buyuk bir shaxs ekanligini anglatuvchi bir inshoot hisoblangan. Ya'ni o'sha maqbaralarga qarab kimlar dafn etilganligi va qanday shaxslar bu yerda oxirgi makonini topganligi bu maqbaraga qarab belgilangan. Bu qanday bir uslub deyiladi bu? Albatta, bu bugungi kundagi o'sha qadimiy qurilish sohasini, ya'ni arkasimon usulda, mana shu yerdagi o'sha gumbaz ichiga e'tibor beradigan bo'lsak, o'sha 7 ta arkasimon bo'lgan katta-katta ko'rinishdagi o'sha naqshinkor shakldagi to'rburchak bino hisoblanganligi va bu binoni o'sha g'ishtlari ham o'sha davrdagi qadimiy g'ishtlardan, ya'ni o'sha musulmoni g'isht deymiz, o'sha Abdullaxoniy g'ishtlardan 25-25 o'lchamdagi ishlardan foydalanilganligi, bu yerda o'sha ganchkorlik san'atini, kerak bo'lsa o'sha g'isht teruvchilarni mohirlik bilan g'ishtni terganligini o'zida o'sha ifoda etuvchi va bu maqbarani qurilishda eng zo'r, kerak bo'lsa o'sha davrni yetuk mutaxassislari o'sha qurilishlarda qatnashganligini ko'rishimiz mumkin. Albatta, mana shu binoni o'zi, mana shu inshootni o'zi ham albatta o'sha davrni ruhiyatini, mazmun mohiyatini aks ettirib o'tiribdi. Faqatgina mana bu o'sha kirish joyidagi eshiklar almashgani, qolgan hamma narsa o'sha 11 asr me'morchiligiga tegishli bo'lgan o'sha qadimiy inshootlar. Bu yerda boshqa hech qanaqa o'zgarish, hech qanaqa o'sha zamonaviy vositalar foydalanilmagan. Haqiqatdan ham bu yerda o'sha ta'mirlash jarayonida ham, o'sha mustaqillikdan keyingi ta'mirlash jarayonida ham mahoratli ustalar ishlaganligini shaxsan mani o'zim guvohi bo'lganman. Mana shu ta'mirlash jarayonlarida o'sha davrda ishtirok etganmiz. Bu yerda o'sha qo'qonlik ustalar, farg'onalik ustalar, kerak bo'lsa o'sha Samarqandda eng ko'zga ko'ringan o'zini ishini olib borganligini man shaxsan o'zim guvohiman. Mana bu maqbarani hozir bugungi kundagi mana bunday holatga faqatgina o'sha ichki qabr tomoni zamonaviylashtirilgan tarzda qilingan. Marmar keyin qo'yildi. Marmar keyinchalik qo'yildi. Ya'ni bu marmarlar o'sha Qozondan keltirilgan, o'sha Nurotadan keltirilgan marmarlardan maxsus ishlov berilgan Qur'on Karim yozuvlaridagi o'sha Fotiha suralari yozib qoldirilganligini mana naqshlar orqali ko'rishimiz mumkin. Oldin bu sahana tarzida edi. Mana shu 2000-yildan boshlab 2000-yillarda bir qator shaharlardagi tarixiy obidalarni ta'mirlash va restavratsiya qilish jarayonida mana shu Mirsaid Bahrom maqbarasiga alohida e'tibor qaratilib, alohida o'sha davlat tomonidan ma'lum miqdorda mablag' ajratildi. Undan
Shundan so'ng mana shu karbonallik bir guruh tadbirkorlar tomonidan, kerak bo'lsa o'sha mahalliy hokimiyat vakilligi organlari tomonidan mablag' ajratildi. Mana shu yerdagi o'sha xayrixoh insonlar, mana shu maqbarani azaldan biladigan o'lkashunos tarixchilar ham albatta bu ishga o'z darsalarini qo'shib mana shu maqbarani bugungi kunda saqlab qolinishiga muvaffaq bo'lindi. Albatta, karmanaliklarni va mana shu karmana aholisini mana shu maqbarani saqlashda juda katta beminnat hissasi bor. Juda yaxshi. Mana bu gumbaz tepasidagi tuynikcha e'tiborim tortyapti-da, ochig'i bu qanday tuynikcha? Men bunaqa tuynikni maqbaralarda, mana shunaqa inshoot, qadim inshootlarda kuzatganman-da. Albatta, bu tuynik buni tarixiy tilda aytadigan tobadon deyiladi. Bu maqbaraning ichidagi muhitni va havoni bir xil holatda mo'tadilligini ta'minlab beradi. Hatto bundan yomg'ir ham tushmaydi, qor ham tushmaydi. Qarang, bu o'sha markazga qarab shu darajada tiniq, shu darajada bir to'g'ri olinganki, hatto mana shu yerda o'sha shamolni o'sha bir xilda mana bu o'sha panjaralar orqali, mana bu yerdagi o'sha to'siqlar orqali aylanishi uchun asosiy ventilyatsiya vazifasini o'taydi. Mana shunaqa tobadonlarning qurilishi, mana shunaqa havo o'tkazgichlarni o'sha davrda ham inobatga olinganligi, o'sha davrni ustalarini qanchalik mahoratli ekanligi, qanchalik aqlli va dono ekanliklarini bir namunasi hisoblanadi. Umuganda kuzatib qaraganda barcha mana shunday qadimiy majmualarning eshiklari kun botish tomonga qarab albatta qurilgan bo'ladi-da, qolaversa oynalarni joylashishi ham o'xshash. Bunda ham o'ziga xos ma'no bor, to'g'ri emas? Albatta. Xuddi mana shunaqa inshoot aytib o'tganimizdek, o'sha Buxorodagi Ismoil Somoniy maqbarasida qayd etilgan. Ya'ni o'sha kirish eshiklarini o'sha kun botish tomoniga o'sha qo'yilishi ham qanaqadir bir diniy nuqtai nazardan alohida bir ahamiyat kasb etganki, bu o'sha davrdagi me'morchilar tomonidan alohida inobatga olingan. Bu holat boshqa bir maqbaralarda boshqa o'zini aksini topmaydi. O'sha maqbara qurilish san'atiga e'tibor beradigan bo'lsak ham, bu eng o'sha noyob bo'lgan me'morchilik inshootlaridan biri hisoblanadi. Mana biz maqbaraning yana bir qismida turibmiz. Umuman bu qadimgi masjid o'rni ekan va bugungi kunda ko'rib turibmizki, juda ham chiroyli tarzda bir estetik did bag'ishlaydigan ravishda bir ta'mirlangan ekan. Keling, bir kengroq ma'lumot bersangiz. Mana shu hozir bizlar ko'rib turgan bu masjidni o'rnida haqiqatan ham qadimiy masjid bo'lgan. Mana ko'rdik, maqbara qanchalik bir kamtarlik bilan ham o'sha juda bir noyob me'morchilik san'ati bilan qurilgan bo'lsa, bu masjid ham albatta undan xoli bo'lmagan. Unga nisbatan juda bir chiroyli tarzda, maqbaraga mos tarzda o'sha 11-asrga oid bo'lgan qadimiy masjidni o'rnida bugungi kundagi o'sha zamonaviy xuddi o'sha o'lchamdagi, o'sha kengligidagi masjid o'rin olgan. Faqatgina bir alohida ajralib turgan tomoni shundaki, masjidni faqatgina oldin tomonda ayvon qismi bo'lgan. Bu ta'mirlanishdan keyin bu old tomonlari va orqa tomonlarida ham qo'shimcha tarzda o'sha ayvon binolar qurilganligini aytib o'tishimiz mumkin. Mana shu masjidni qadimiyligi shundaki, o'sha tarixiy manbalarga suyanib aytadigan bo'lsak, mana shu Qosim Shayx yodgorlik majmuasi, o'sha Qosim Shayx yodgorlik majmuasi ichidagi masjid qurilmagan vaqtda mana shu yerdagi o'sha Mirsayid Bahrom maqbarasi ichidagi masjid faoliyat yuritgan va bu yerda namozxonlar o'sha o'zini o'sha rasm usumlarini, o'sha farzlarini ado etishgan. Demakki, bu yerdagi masjidni shu tumandagi, Karmanadagi eng qadimiy masjid deyishimiz mumkin. Albatta, qadimiy masjidlardan biri hisoblanadi. O'sha birinchi o'sha Karmanadagi qadimiy masjidlardan biri mana shu Degaroniy ziyoratidagi Mavlono Oriy Degaroniy masjidi bo'ladigan bo'lsa, albatta keyingi masjidlarimizdan biri mana shu Mirsayid Bahrom maqbarasidagi o'sha qadimiy masjid. Bu joyni mana shunday katta bir majmuaga aylantirish ham bejiz emas-da, to'g'rimi? Bu yerda o'sha ulug' insonlarning xoki qo'yilganligi. Albatta, mana shu maqbara atrofida Mirsayid Bahrom bobomizga tegishli bo'lgan o'kishni oilalari, o'kishni avlodlari,
va o'qish bilan o'sha din yo'lida, mana shu ilm yo'lida fidoilik ko'rsatgan o'sha ahli ulamolar dafn qilingan e'tiborliligi va ulug'ligi tomonidan buda mana shu jihatlarda deb aytib o'tishimiz mumkin. Shu bilan bir qatorda mana shu masjidni atrofida qo'yilgan qabrlar ham o'sha sag'ana shaklidagi ko'rinishlarni ham foto nusxalar orqali ko'rganmiz va o'sha tarixiy manbalarni tadqiq qilgan vaqtda o'rganishlar yo'lida shu narsa aniq bo'ldiki, shuni atrofida qo'yilgan o'sha insonlarni qabrlari o'sha sag'anasimon bo'lgan, o'sha sag'analarga qo'yilgan. Keyinchalik bu o'sha ta'mirlanish jarayonida yo bo'lmasa o'sha be'tiborsizlik tufayli bu sag'analar o'z-o'zidan yo'q bo'lib ketib, Allohga ming qatlar shukrlar bo'lsinki, mana shu mustaqillik tufayli mana shu masjidni o'rnida qayta masjidni bunyod etilishi xayrli ishlardan biri bo'ldi. Jasur aka, keling endi mana shu masjidni me'morchilik uslubi haqida kengroq ma'lumot bersak, har qanday kishining e'tiborini tortmay qolmaydi. Juda ham nafis ishlangan bezaklar, bir hunarmandchilik ishini ko'ryapmiz. Bu yerda hattoki o'sha qo'qonlik ustalarni ham qo'lini sezgandek bo'lyapmiz. Haqiqatan mana shu maqbaraga kirishda bu yerda o'sha O'zbekistonimizning turli viloyatlaridan kelgan mohir duradgorlarni, mohir o'sha restavrator ustalarni ishi yaqqol ko'zga tashlanib turibdi. Ya'ni maqbarani alohida bir qaysir viloyatda, ya'ni o'sha Buxoro me'morchilik maktabini ustalari ta'mirlangan bo'lsa, mana bu masjidni ayvonlari ya'ni Samarqandlik ustalar tomonidan, ichki masjidni ichki tomonidagi o'sha qurilishi, mana bu ustunlardagi bezaklar, mana bu tom qismi vodiylik ustalar tomonidan, bu yerdagi o'sha yana bir e'tiborli tomoni voha va vodiy me'morchilik san'atining uyg'unlashgan holatini mana shu Mirsaid Bahrom maqbarasidagi o'sha masjid va maqbarani ta'mirlanish jarayonida ko'rishimiz mumkin. Yana restavratorlar ish haqida to'xtalsak-da, bugun restavratorlik sohasi rivojlandi deb ayta olamiz, to'g'rimi? Bugun bu maktab o'zini natijasini ko'rsatyaptimi? Albatta, bu restavrator deganda biz birinchi navbatda mana shu osori atiqalarimizni o'zini o'sha qadimiy holatda ta'mirlash bo'yicha o'sha maxsus malakaga ega bo'lgan ustalarni tushunamiz. Bugungi kunda mana shu Navoiy viloyatida ham, o'sha Navoiy viloyatini Karmana tumanida ham o'sha me'morchilik restavratorlar maktabi shakllanganki, bularni mana shu bir qator yodgorliklarni o'sha ta'mirlanish jarayonida ko'rib o'tishimiz mumkin. Ya'ni bu o'sha 2000-yillarga qadar Navoiy viloyatida o'sha restavratorlar maktabi endi shakllanadigan bo'lsa, ya'ni o'sha bir nafarni tashkil qilgan bo'lsa, bugungi kunda albatta bularni soni o'sha 5-6 nafar o'sha me'morchilik sohasi bilan shug'ullanadigan o'sha maktablarni shakllanganligini ko'rishimiz mumkin. Ya'ni bu yerda o'sha Nurotov marmarchilik sohasi bo'yicha alohida bir maktabni shakllanganligi, yo bo'lmasa Karmanada o'sha chup ustakor, chup uymakorligi, mana bu ganchkorlik san'atlari, mana bu o'sha alohida naqshlar bilan ishlaydigan Karmanadagi mana shunaqa restavrator maktablarini alohida shakllanganligi, yo bo'lmasa ya'ni o'sha qadimiy davrdagi bo'lgan inshootlarni tashqi fasadlarini alohida o'sha shakl beradigan maktablarni tashkil etilganligi, bu bugungi kunda o'sha Navoiy viloyatida ham yuqori malakali ustalar shakllanib kelayotganligidan dalolat beradi. Albatta, bularni bu kunga qadar kelinishda mana shu madaniy meros ishlarini muhofaza qilish agentligining bu borada albatta roli beqiyos deb o'ylayman, chunki bugungi kundagi mana shu madaniy meros obyektlarimizni ro'yxatga olinganligi va ularni nazorati o'sha davlat siyosati darajasiga ko'tarilganligi albatta madaniy meros obyektlarimizni umrini yanada uzaytirishga asosiy bir vosita bo'lib xizmat qiladi. Yaxshi, restavratsiya bu shunchaki ish emas, to'g'ri emasmi? Murakkab ish. Bu shunchaki quruvchi emas, bu shunchaki ta'mirlovchi emas. Aslida bu narsaga ham sal baho berishimiz kerakda, chunki asliyatga qaytarish o'zi bo'lmaydi. Asliyatni tiklab bo'lmaydi aslida. Faqat saqlab bo'ladi va aynan
ishlay bilish kerak. Albatta, mana shu bu restauratorlar maktabi deganda biz birinchi navbatda o'sha restauratorlar maktabiga alohida bir mana shu madaniy meros obyektlari bilan shug'ullanadigan tarixchilarni yo bo'lmasa mana o'lkashunoslarni yo bo'lmasa mana shu sohani yoritgan tadqiq qilgan o'sha tadqiqotchilarni taklif qiladigan bo'lsak, ular bilan restauratorlar bilan alohida o'sha hamkorlikda ish olib boradigan bo'lsak, albatta mana bu binolarni ta'mirlanish jarayoni qaytib o'sha davr holatida o'zida aks ettirish uchun asosiy muhim vositalardan biri hisoblanadi. Chunki ikki tomonning hamkorlikdagi ishlari albatta mana shu madaniy merosni uzoq yillar yana o'sha kelajak avlodimiz uchun xizmat qilish uchun katta bir turtki vositasi bo'ladi. Mirsaid Bahrom maqbarasi Markaziy Osiyo arxitekturasi tarixida muhim o'rin egallaydi. Necha asrlik tarixning jonli guvohi bo'lgan bu kabi ko'hna manzillar yurtimizda oz emas. Ular haqida keyingi ko'rsatuvlarimizda hikoya qilamiz. Shunday ekan, dasturlarimizni kuzatib boring.